Ola men xudo ikkita o'g'il beryapti. Ko'rganim ikkita. Ko'rganim ikkita edi ola bir to'sin avval ekana. Mana bunda qalliqlar edi. Tagovga kelguncha bacham tutdilar. Onda seyir qildilar. Yo'lga. Sonra yana bir to'simcha guzaron boshiga tushdi. Guzaronda menda qila olmayman dedi. Yaronga ketaman dedi. Pasport yuritdi, pasportini. Kelguncha qaysi savdoga kelguncha bacham ham unda ham to'ni ham seyir qildilar. 5 to sag'ir. 5 to yesir, o'zim bilan. 4 to yesir, men ham ko'rimdi. Hammasi menga qaraydi. Bir 5 yashar yo'q, bir 10 yashar yo'q ekan ham. Shularmi? Ayronga chiljajasi deydi. Ana o'n jon shunda qaracha besar besar qo'shilgan. Guzaron qanday o'tadi? Guzaron o'tayveradi qaracha. U sabab bo'lyapti, bu sabab bo'lyapti, bu sabab bo'lyapti. Saat ansiga oqsam tanmayiz, oqsam sadi saat tanmayiz ana. Bular yig'lamaymi otam? Yig'laydi balaja, mana shu oqsamga yotaverding, mana shu. Mana shu yotavergan amalar joylarga kiraverding. Ha, tava. Yana bir daqiqa, ha, tava. Aytma, Abdurahmonjon, kim chalaysan, nima? Dahtam chalayman. So'ra aytishgacha tangga kuncha shu ilon chamar o'zi jamiyatcha. Tolib. Tolibni shuni oqsamgacha shunda o'lidim. So'ra kelublar. Amigocha yetsoqdi. Noshukurlik qilma hayis sag'inlar bandasi boshidan o'tavera yig'laydilar uxlaydilar sonra kelib oldimda ham bu yig'laydi ham bu yig'laydi ana analar shunda boshidan olishadi bizaya o'tavera aterekada zindaga o'tadimi o'sha to hukumatga ishlaydi bir tozam ustoya betarni ustoya yaxshi bo'lyadi bularni oyandasi nima bo'ladi nevaralaringizni agar vaziyat shunday bo'laversa oyandasi men nima bilaman nima raqam bo'ladi ota yo'qdi bilan maktabga qo'ysa bir gudda bor ava yo'qdi bilan maktabga qo'ysa mulloga qo'ysa nima bo'ladi ana shunaqa darvada mana yuriydi nima bo'ladi deysiz meni qo'limdan nima kelyapti endi o'zim mana o'tsam turolmayman tursam yurolmayman bir yoqdan g'am bir yoqdan katta guzaron o'zim men paysala bo'laman ana shu guzaronni ko'tarim tilayman boshqa nima tilayman ana shu bachalarimdan shu o'lmay ketmay olib chiqsam ana katta o'lguncha ana shuni tilayman boshqa nima tilayman boshqa nima tilayman shu guzaronni